dalda bergan menga o'zingiz. Ko'rganimsiz yonimda qaror, qonun bo'lar har bir so'zingiz. Tug'ilgan kun muborak otam. Dada, yoshingizga yoshlar qo'shilsin. Yuzni ko'ring 80-90ni. Tangrimga ming bor aytaman shukr. Farzandiman, yaxshi insonni. Boshimdagi davlatim otajonim. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Dildagi eng samimiy tilaklarni farzandingizdan qabul qilgaysiz. Otajon, sizni juda yaxshi ko'raman. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muhriddin hoji ota siz bilan bog'landikmi? Ha. Sog'misiz, omonmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi otajon? Ayni damda biz sizga kutilmagan tabriklar loyihasidan qo'ng'iroq qilib turibmiz. Ushbu loyiha boshlovchisi Qizlarxon bo'laman. Bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz muborak bo'lsin. To'lgan yoshingiz qutlug' bo'lsin. Hamisha mehribon oila a'zolaringiz, jamiki yaqinlaringiz baxtiga sog' salomat bo'lib yuring otajon. Mana shunday shukronalik kunlarni, shodon damlarni ko'pini ko'rib yuring otajon. Rahmat, salomat bo'ling. Minnatdormiz. Bugun sizga atalgan samimiy tabriknoma so'zlar yetib kelgan ekan. Sizni sizdanda ko'proq hurmat qiluvchi, yaxshi ko'ruvchi yaqin insonlaringiz nomidan albatta. Otajonim, nima deb o'ylaysiz? Mana shunday tabriklarni kim yo'llagan bo'lishi mumkin? Taxmin qilib ko'ring-chi. Hammalar sizga nimaki niyat qilishgan bo'lsa, Alloh hammadan niyat maqsad yetsin. Uni qotarishni ham niyat maqsad yetsin. Mayli, sizga o'zim yordam beraman. Bu tabrik so'zlarni sizni juda ham hurmat qiluvchi farzandlaringiz, nabiralaringiz Nuronaxon, Sevinchoy, Omadyor, kuyovingiz Jonyorbek hamda qizalog'ingiz Gulsanamxon opamiz yo'llab qo'ygan ekanlar. Rahmat. Hammalar salomat bo'lsin. Uni qotar salomat bo'lib, bizga nima niyat qildirishgan ekan, hamma tilaklar o'zlariga ham shunaqa tilak qaytsin. Alloh ham qaytsin. Inshaalloh aytganingiz kelsin otajonim. Agar ijozat bersangiz, qizalog'ingizning samimiy tilaklarini sizga o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Rahmat, boringizga shukr otajon. Assalomu alaykum. Bizning suyangan tog'imiz, duogo'yimiz, oilamiz posboni, xonadonimiz qo'rg'oni bo'lgan aziz otajonim. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Allohimdan sizga mustahkam sog'lik, uzoq umr, omad so'raymiz. Davlatim otajonim, farzandlaringiz, nevaralaringiz rohatini ko'rib yuring. Siz dunyodagi eng yaxshi otasiz. Siz bilan ko'nglimiz xotirjamdir. Sizdek yaxshi insonning zurriyoti ekanligimizdan faxrlanamiz. Otajonim, bilasizmi, sizga bir muhim gapni aytmoqchiman. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Boringizga shukrlar aytamiz. Bizlarni doimo erka qilib, ko'nglimizga qaragansiz. Ba'zida erkaliklar qilib, qalbingizga ozor bergan bo'lsak, sizdan uzrlar so'raymiz. Sizdek mehribon, qalbi toza ota dunyoda bo'lmasa kerak. Hamisha quvonchimizni ko'rib yurishingiz uchun harakatda bo'ldingiz. Mehnat qilib charchamadingiz. Otajonim, ilohim, shu chekkan zahmatlaringiz jannatlardan boshingizga tojlar, yo'lingizga esa poyandozlar bo'lsin. Rahmat, salomat bo'lishni hammalar sog' bo'ling. Allohimga shukr otajonim, hech kimdan kam qilmay katta qildingiz. Hammasi uchun sizga rahmatlar aytamiz. Inshaalloh yuzingizni hech qachon yerga qaratmaymiz. Bizni ne mashaqqatlar bilan katta qilgan qo'llaringiz hech qachon dard ko'rmasin. Sizni juda ham hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz. Va yana bir bora payg'ambarimizga chin ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Hamisha baxtimizga sog' va omon bo'lib yuring. Olmasam gar ko'nglim to'lmas, otajonim duosini. Olmasam gar yo'lim bo'lmas, otajonim duosini. Qayda bo'lmay yo'qlagayman, mehrin asrab saqlagayman. Axir qanday oqlagayman, otajonim duosini.
umr bo'yi g'amin yerman, so'zin durga alishtirman, simuzardan ortiq derman, otajonim duosini deya atalgan mana shunday samimiy tilaklarni, tabriklarni qizalog'ingiz Gulsanamxon va barcha yaqinlaringiz nomidan qabul qilib olasiz, otajon. Rahmat, salomat bo'ling. Ular tilaklarini, salomlarini yetkazgan uchun sizga ham salomat bo'ling, sog' bo'ling. Nimaki niyatmasiz maqsadingiz bo'lsa Alloh yetkazsin. Farzandlarimizni, nevaralarimizni nima niyatmas Alloh yetkazsin. Ularni orzu havasini ko'rish bizga buyruq nasib qilsin. Hammalari sog' salomat. Nimaki niyat maqsad yetkazib, qo'shgan bilan qo'sha qarib, farzandlarini, nevara chevarani orzu havasini ko'rib yurishlariga. Nevaralarimiz sog' salomat. Hep maktablarga yaxshi bitirib, katta o'qishlarda o'qib, katta lavozim ishlaydigan baxtli, saodatli bo'lsin. Yaxshi joylarda nominali, hamma havas qiladigan kelin-kuyovlar bo'lib yurishlariga. Ular baxtiga ota-onalari, opa-odalari sog' salomat bo'lishsin. Hammalarini muborak hajlarga Alloh yetkazib, hajlarga borib hoji ona, hoji oyalar bo'lib yurishga, hoji otaga Alloh buyursin. Uni qotirisini ham shunga yetkazsin. Doim havlaringizga tinchlik, totuvlikni Alloh salomatlik berin. O'zingizga sog' salomatlik, rahmat yetkazgani uchun sizga ham Alloh nima niyatmasingiz Alloh yetkazsin. Alloh o'zidan o'ziga muhtoj qilmasin. Inshaalloh yetganingiz kelsin otajon. Siz ham doimo sog' salomat bo'lib, yaqinlaringiz, mehribonlaringiz baxtiga yayrab, yashnab, go'zal, ravon kunlarni ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz. Yuzlar bilan yuzlashib yuring. Yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz safida sizni tabriklab yurish har yili bizga ham nasib ro'z aylasin. Rahmat, sizlarga ham shunaqangi yetkazsin, sizlarga ham tabriklashlar bizga nasib qilsin. Sog' bo'ling, rahmat, salomat. Kuningiz xayrli o'tsin. Tug'ilgan kunlarni yaxshi kayfiyatda oila davrasida o'tkazib oling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling otajon. Salomat bo'ling, rahmat. Xo'p, mayli, omon bo'ling. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Bolalik chog'imdan asrab erkalab, goho onamdayin sochlarim tarab, gohida opichlab ko'nglimga qarab, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz meni bog'imsiz, suyangan tog'im, to'g'ri yo'l ko'rsatib adashgan chog'im. Bolam deysiz meni, deysiz oppog'im, siz hammadan yaxshisiz dada. Siz hammadan yaxshisiz dada. Dardim tinglab topasiz chora, kecha kunduz bo'lib ovora. Men aytaman yana ming bora, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Ketgim kelmaydi hech quchog'ingizdan, baxtga to'la mehr o'chog'ingizdan. Siz azim daraxtsiz yaprog'ingizman, siz
farzand bo'lay deyman sizga munosib. Siz hammadan yaxshisiz dada, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Farzandlarni baxtsiz dada, hayotimiz naqshsiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada.